Kompaniyangiz har kuni tonnalab yuk tashlaydimi? Unda sizga har qanday yuklamaga bardosh beradigan va doim safda bo'ladigan yuk mashinasi kerak. Ijara lizing Isuzu Imagine bilan hamkorlikda Isuzu NQR 90 LL logistika, savdo, sifat hamda aniq muddatlar muhim bo'lgan biznes uchun ishonchli furgonni taqdim etadi. 5 tonna yuk ko'tarish quvvati bir reysda ko'proq tashish imkoniyatini taqdim etadi. Keng kuzov, ulgurji yetkazib berish va uzoq masofali marshrutlar uchun qulay. Isuzu dvigateli tejamkor, qudratli va uzoq muddat xizmat qilishga mo'ljallangan. Mustahkam konstruksiya va oddiy texnik xizmat. Kamroq to'xtash, ko'proq foyda. Ijara lizing sizga eng qulay shartlarni taklif etadi. Atigi 30% boshlang'ich to'lov, 36 oygacha bo'lib to'lash, ortiqcha qiyinchiliksiz rasmiylashtirish va to'liq hamkorlik. Raqobatchilaringiz oldinga o'tib ketishini kutmang. Isuzu NQR 90 LL ni bugunoq bron qiling va biznesingiz barqarorligini ta'minlang.